Otasi bilan ishlaygan bolalar tushunadi. Chunki ota uyda ish qilayotganda prosta o'tirish bu hayot uchun xavfli. Turish uylariga oldi. Nimadir qilib qo'lini urib oladi. Sekira nafas ol deb beradi eng kamida. Sizlar aybdor bo'lasizlar. Eng apasniy joyi bu. Anaqani topib chiqqin deydi. Anaqa nima o'zi deb so'raolmaysizlar, chunki so'rasanglar, "Sen odamning gapidan xato topyapsan" deb. Katta o'polding deb. Bo'lmay, qadaligini ham aytmaydi, ko'zi ko'rsatgan taraf 2 marta qo'shni uyga kirib ketib qolganman, anaqalar berib turiladi. Qo'shnilarim ham tushungan odam. Men ham yoshligimda chiqqanman sizlarga. Besga ham ish qilayotgan, ha. Anaqani topaman, peshinga chiqaramsiz deb. Qaytib kiraman, ota anaqani topolmadim desam, "Hozir men kirib topaman, nima qilaman?" deydi. Ha, конечно, siz topasiz, u siz bilasiz uni nimaligini. Shuni kiradi, birinchi turgan narsa anaqa bo'ladi. Bunday qarab turib, "Sen qaramagansan-da" deydi. "Ko'zing ko'r seni o'zi" deb turib, ashundan ham so'kish eshitib